1 400 000 so'mlik darvozamiz Toshkentga chiqib ketyapti ekan. 2 qavat, 108 litr шумка bo'lgan. Bunisi ham Toshkentga chiqib ketyapti ekan. Bunisi high-tech fason. Buni ham narxi 1 million 400 ming so'm. Bunisi Farg'onani Yaypan tumaniga chiqib ketyapti. 1 million 100 ming so'mdan 1,5 qavatli shunaqangi fason darvozamiz. Bunisi Farg'onani Beshariq tumaniga, 1 kvadrati 700 ming so'mlik darvoza. Краска lariga, замок lariga garantiya berishar ekan va O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlari bor, o'rnatib berishargacha. Bunisi ham Farg'onani Beshariq tumaniga ekan, 700 ming so'mdan 1 kvadrat metri. Bularga keladigan bo'lsak, Andijonga chiqib ketyapti ekan. 1 million 100 ming so'm, 1 million 200 ming so'mdan darvozalar. Sizlar ham buyurtma bermoqchi bo'lsanglar, telefon raqamlarini pastda qoldiramiz. O'zlarida lazer apparati bo'lganligi uchun lazer kesib berish xizmatlari ham bor. Ya'ni darvozalarni ham mana shu apparat yordamida kesishadi. Xizmatlar bo'yicha ham aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Darvozadan tashqari akfa qilish xizmatlari bilan ham shug'ullanishar ekan 10 yildan beri. Akalar, bu ko'rib turganinglar Toshkentga tayyorlanyapti ekan. Akfani Engelberg, ya'ni plastik, ichiga temir solingan varianti. Buni narxlari o'rtacha 170 dollar bir qavati, 2 qavat oynali bo'ladi, 7000 seriyali. Arzonlarini xohlaganlar uchun bir kvadrati 50 dollardan boshlanadigan eshik romlarni ham qilib berisha oladi. Bu bo'yicha ham bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Telefon raqamlarini pastda qoldiramiz.